Sizlarda qanaqa пена lar bor degan mijozlarimiz uchun hozir barcha пена mizni sizga tanishtiraman. Agar narxi qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Bu esa Eco Magic. Bu 20 kilo bo'ladi. 10 litr suvga 1 litr qo'shasiz. Af 300. Bu ham 22 kilo bo'ladi. 10 litr suvga 1 litr qo'shasiz. Senza. Bu ham 22 kilo bo'ladi. 10 litrga 1 litr qo'shasiz. Techno. Bu ham 20 kilo bo'ladi. Buni ham 10 litrga 1 litr qo'shasiz. Red Magic. Bu ham 20 kilo bo'ladi. Buni ham 10 litrga 1 litr qo'shasiz. Extra. Bu ham 22 kilo bo'ladi. Bunga ham 10 litrga 1 litr qo'shasiz. Bu nano, bilasizlar, bu moshinani yaltirlatadi. Buni ham 10 ga 1 qo'shasizlar. Bu esa Deb Black, ya'ni balon qoraytiradi bu. Buni 5 litrga 1 litr qo'shasizlar. Bu esa воск, buni 1 litrga 30 litr qo'shasiz. Bunisi esa воск formula degani. Buni esa 1 litrga 50 litr qo'shasiz, sifati zo'r. Bizda самомойка yo'q-ku, o'zimiz uyimiz degan mijozlarimiz uchun barcha пена larimizdan 1 kilolikdan olib kelib qo'yamiz. Bemalol kelaverasizlar. Narxlarga kelsak, 25 ming so'mdan 500 ming so'mgacha. Sizga qaysi пена larimiz ma'qul kelgan bo'lsa, mana shu nomerlarga aloqaga chiqing. Biz sizga yetkazib beramiz. Bizda O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. A shundoq. Yevro Komper, aha, Yevro Komper, aha. Murojaat uchun pastdagi raqam. Alo, assalomu.